Farzandlari yig'laganda uvvos solib, har tomchisi yuragiga tomchilarkan. Onaizor faryod ursa ko'zlar qolib, onalarning yuraklari yig'lar ekan. Bildirmaskan, sezdirmaskan dardlarini. Butun umr yuragini tig'lar ekan. Afsus, faqat ko'rarkanmiz kulganini. Onalarning yuraklari yig'lar ekan. Butun umr otam derkan, onam derkan. Aka ukam hamda singlim, opam derkan. So'ng o'lguncha, o'lganda ham bolam derkan. Onalarni yuraklari yig'lar ekan. Azoblari, armonlari dilda bisyor jim turarkan, bor vujudi og'risa ham. Yashirsa ham isitmasi qilib oshkor, onalarni yuraklari yig'lar ekan. Azoblari oqlarida sezilarkan, sochlarini oqlarida sezilarkan, ajinlari dog'larida sezilarkan. Onalarni yuraklari yig'lar ekan. Ko'zimizdan oqqan daryo nima ekan? Barin yig'sak kichik ko'lmak bo'larmikan? Sahrolarni dengiz qilar darajada onalarni yuraklari yig'lar ekan. Ammo birov sezmas ekan dardlarini. U jimgina o'zgalarni tinglar ekan. Yaqinlarga bo'lib berib baxtlarini, onalarni yuraklari yig'lar ekan.